Amerikaliklar ancha bizdan orqada ekan, to'g'risi. Juda orqada ekan. Masalan, bankka kirdimda, pulni mayda pochka qilgani. $100, $1, $2 oldim, $5 pochka oldim mana. O'zim uchun, Eltonda haqiqiy dollar ishlatish uchun. Bankda o'chirt yo'q. Bu orqada-da bizdan, chunki odam o'chirt bo'lish kerak-da. Issiq terlab turish kerak. Terlab turish kerak. Kassalarda odam obedga chiqib ketgan bo'lish kerak. Bunaqa yo'q. Odamlar tartib bilan, birov buzmayapti, birov men o'tib ketay, shoshib turuvdimlar, yo'q. Eng orqadaligi bularda juda bir madaniyatdan ham bizdan orqadalik tomoni, hamma bir-biriga kulib gapirar ekan-da. Masalan, aniq magazinga kirib ketasan, qoravoyga tegib ketdi deyilkan. Rostdan tegib ketdi, qo'lda paket tushib ketdi. O'sha yerda miyam bilasizmi qanaqa ishlar? Hozir agar menga so'kina bo'lib o'qiladigan bo'lsa, srazu uraman deyapti. O'zi ana burilganda Tayyorsiz. ana qaysi qo'l bilan qattiq urishlarigacha o'ylayapman-da. Manda